Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, thumma elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ramazan-ı Kerim'nin rahmet dahası hem şitap bilen utbarı yaptı. Hadime-i bütün başlı Ramazan'ım ganimet bu kaladı braderler. Şunun için her bir lahzamızını, her bir damımızını ganimet bileylik. Ramazan'ını tuğlaligiçe İslam'da organişke sarflesek. Ramazan'ını tuğlaligiçe kazanışke acretsek, sevabı ve acri kazanışke, günahlarımızı yuvu alışke bizden talep kılıngan menziller, mene şu menziller buladı. Şunun için bazen kub kapırı yuvaretken bulsak hem, yarım saatten aşk etken bulsa hem, hiç ağrım mengizler. Bu dinimizde organiş yolu da işimiz azbarayı. Yani mesela kub gapiradigan kasalim yok özüm diyem. Kub gapirgimam kemaydi ama Ramazan şunday fasıl ki, şunday mavsim ki bundan faydalanıp qolish kerak. Barakasidan umid qilib. Sahabalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin her lahzasını ganimet bilganlar. Anas ibn Malik'ni rivoyatiga qarang. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem taharat kılgenleri de etrafında sahabalar uravalı şerdiydi. Sahabalar bir tamçı taharat suyu yerge düşmesi ettikenler. Tebarruk kılışardı. Ve Peygamber aleyhisselam satıraşlarını çakırgenler de dedi. Bir tane muylar yerge düşmesi dedi. Sahabalar Peygamber aleyhisselamın işletken taharat sularını bir tamçısını yerge düşürmegenler. Bir tane tüklerini, tükü mübareklerini yerge düşürmegenler. Elbette Resulullah'ın sözlerini yerge düşürmegen bu ümmet. Yok. Her gün hadis okuyup biz. Hadis okuyatkenimizde, işletkenimizde şunu faraz kılın, tasavvur kılın. Sahabeler, Allah onlardan razı olsun. Peygamber aleyhisselam'ını kurup, o zatın sohbetlerine behremend bulup, sahabelik topken bulsalar, siz bilen biz, Cenab-ı Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'nin mübarek nefeslerine sahabalık topamız. Yani yetteki bir sahabı bulduk diye ilan kılmaylar. Bu şunda aytiladi. Hadisinin berekesinden ümit kılınıp. Her sefer hadis aytilgende Resulullah'ın mübarek nefesleri üfürüp durup dediğin tasavvuru buladı. Ve her gün biz hadis okuyapmız. Bugünkü dersimiz hem ders değilik. Şunda inşallah baraka bo'ladi. Kechagi mavzuni davom ettirib bugun nihoya qilib qo'yamiz inshaalloh. Bugun va'da qilaman ko'p gapirmaslikka. Zikr eng buyuk amal. Bunga ittifoq qilingan hamma. Imom Shofiy rahimahulloh aytganlarki, qiyomat qoyim bo'lib, hisob kitob bo'lganda pardalar ko'tariladi dedi. Shunda ma'lum bo'lib qoladi. Hamma yashiringan narsalar kashf bo'ladi. Ma'lum bo'ladi ki eng büyük amal zikr amali ekanligi deganlar Shofiyning gaplari bu. İmam Shofiyning bu gaplarini tahlil qilib aytamizki, haqiqatda zikr büyük amal. Çünkü u imkoniyati ko'p amal. Zikr tahorat talab qilmaydi. Zikr vaqt talab qilmaydi. Zikr qibla talab qilmaydi, joy namoz talab qilmaydi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de zikir kılıçlarına asan olsun deyip Allah'ını oturgan halde hem yanbaşlayan halde hem yatgan halde hem zikir kıladılar deyip ruhsat verip koygan. Hatta haiz deyip haiz görgen ayalga etkiledi. Kur'an-ı Kerim'nin bir ayetini tolu okuşu mümkün emez. Yaddan hem hatta ki haiz görgen ayal. Lekin o ayal zikir kılaladı. Zikir şünçelik muvaffakiyetlik amel. Lekin deyapti ulamolar, zikr shunchalik muvaffaqiyatli va büyük amal bo'lish bilan birgalikda uning ulug'ligining isboti ozchilik muvaffaq bo'lishidir. Ozchilik. Hammamiz namoz o'qiymiz, alhamdulillah. Hammamiz roza tutyapmiz, Alloh qabul qilsin. Lekin hammaning zikrdan vazifasi bormi? Yo'q. Odatiy zikrlarni qo'yiramiz, palapartish. Tartibga olinmagan zikrlarimiz bor. Bir qilamiz, gohi esdan chiqaramiz. Shoshilganda unutamiz hokazo. Vazifa virt degani zikrdan vazifasi bor odam degani.
Endi mana shu zikr kecha biz Imom Buxoriyning uslublarini o'qidik. Niyat bilan boshlangan ibodat zikr bilan tugaydi dedik-da, uni isbotlab dalillar keltirdik. Namozdan keyingi zikr xususida bugun tugatib qo'yaylik. Xo'p, namozdan keyin zikr bor. Buni biz jamoa bo'lib ado qilyapmiz. Endi bu narsaga ikkita qarshilik bor. İkkita qarshi fikr bor. Birincisi, namozdan keyin mutlaqo zikr yo'q deydiganlar bor. Farz namozdan keyin sunnatni orasida faqatgina astagfirullohni aytib qolgan avrod qilinmaydi degan toifa bor. Yana bir toifa borki, xo'p, umuman zikr qilinmaydi degan toifalar bor namozdan keyin. Mana shu ikkalasiga qarshi ba'zi dalillarni keltirib so'zimizni inshaalloh nihoya qilamiz. İmam Bayhaqi rivoyat qilyaptilar. Payg'ambar alayhisalom aytdilarki, "Ajjilu ar-raka'atayni ba'da al-maghribi liyarfa'a ma'al 'amali." Xo'p, Huzayfa radhiyallohu anhu'dan İmam Bayhaqi chiqardilar bu hadisni. Payg'ambarimiz debdilar, "Shomdan keyingi 2 rakat sunnatni shoshiltiringlar. Toyinki farz bilan sunnat birgalikda Allohning huzuriga yetarilsin." Farz bilan sunnat birgalikda Allohning huzuriga ko'tarilsin. Quyidagi hadis ham bu ma'noni qo'llab-quvvatlaydi. Imom Abdurrazzoq Makhuldan mursal hadis rivoyat qilyaptilar. Man solla ba'dal maghribi rak'atayni qabla ayyatakallama kutibata fil aliyin dedi. Kim shomdan keyin odamlar bilan gaplashishdan avval 2 rakat sunnat namoz o'qisa, o'sha 2 rakat illiyinga yoziladi dedilar. Illiyin arshga osilgan lavh bo'lib, unga bandalarning amallari yoziladi. Tafsir Qurtubiyda Ibn Abbosdan bu illiyin haqidagi gap rivoyat qilingan. Endi bu hadisni aytayapmiz nima uchun? Farz namozdan keyin sunnatdan oldin o'tirib beda zikr qiladiganlar uchun. Hamma sunnatni o'qiyotganda ba'zilar o'tirib zikr qiladi-da, hamma zikr qilayotganda keyin sunnatni o'qiydi yoki bo'lmasa chiqib ketadigan odamlar uchun aytayapmiz ilmiy bir ma'lumot sifatida. Bu hadisni Zafar Ahmad Usmoniy rahimahulloh sharhlab aytayaptilar. Hadisdagi gaplashishdan avval hadisda aytildi-ku, kim shomdan keyin 2 rakat namozni odamlar gaplashishdan avval o'qisa, o'sha 2 rakatni illiyinga yoziladi. Gaplashdan oldin degani zikrdan oldin sunnatni o'qisa degan ma'no kelib chiqyapti bu yerda. Ana shuni aytayapti. Gaplashdan avval iborasi zikrmi, odatiy so'zlarmi, hammasini o'zining ichiga oladi. Shuning uchun zikrni sunnatdan keyin o'qiymiz demoqchimiz. Ya'ni farzdan keyin turib darhol sunnat o'qish kerak degan ma'no kelib chiqadi bundan. Lekin yuqorida Oysha onamizdan rivoyat qilingan miqdorda farz va sunnat o'rtasini bo'lish istisno qilinadi. Biz uni fosila deymiz. Farz bilan sunnatni orasini 3 marta istig'for aytib, Allohumma antas salam bilan ajratamiz. Xo'p, agarchi hadis shom namozining sunnati haqida xos bo'lib kelgan bo'lsa ham, uning hukmiga peshin va xufton namozlarining ham sunnatlari qo'shiladi. Chunki sunnat namozlarining umumiy o'xshashligi bor. U ham bo'lsa farzni to'ldiruvchi sifatda unga tobe ergashuvchi qilib qo'yilgandir. Shomning 2 rakat sunnati shomni farzni to'ldirish uchun unga tobe qilingan, ergashtirilgan. Biz shom namozi deganda o'sha sunnat bilan birga tushunamiz. Bu mavzuda Alloma Ibn Abidin Muhammad Amin rahimalloh matnda aytadilar. Namozdan keyingi zikrlar haqidagi hadislarda ularni sunnatdan avval qilish kerakligiga dalolat yo'q. Balki sunnatdan keyin zikr qilish kerakligi tushuniladi. Chunki sunnatlar farzlarga qo'shiluvchi, ergashuvchi va ularni mukammal qiluvchidir. Sunnatlar farzlardan ayro emas. Sunnatdan keyin qilingan zikrlarni ham farzdan keyin bajarilgan hisoblanadi. Raddul Muxtor kitobidan keltirildi. Xo'p, mana shunaqa gaplar. Demak, endi zikrni mutlaqo yo'q deydiganlar bor ekan. Ha, zikrni bizga o'xshab jamoa bilan qilishlikni bid'at deydiganlar bor. Ana shu toifaga quyidagi qisqa dalillarni keltirib so'zimizga yakun yasaymiz. Bu dalillarimizni Ahkamul Fiqhiyya
وأدلتها الشرعية على مذهب السادة الحنفية كتابنا غياب بس خب özbekchasini o'qib ketaveramiz tarjima qilib. Masjidlarda zikrni jahran qilish haqidagi masala. Mana bizga o'xshab namozdan keyin subhanalloh deymiz imom. Alhamdulillah deymiz. Shunga o'xshash. Yoki ba'zi bir sufiylar o'tirib olib jahran zikr qilishadi masalan. Shunga o'xshash. Xo'p, masjidda zikrni ovozni chiqarib, ko'tarib qilish joiz deyapti. Faqihlarimiz aytayapti. Faqatgina masjidda uxlayotgan odam bo'lsa, namoz o'qiyotgan bo'lsa, bir chekkada ichida Qur'onni o'qib o'tirgan odamlarni seskantirib yubormasa bo'ldi deyapti. Seskantirib yubormasa bo'ldi. Masjidda jamoat zikrni jahriy qilishi joiz deyapti. Birinchi dalil Payg'ambar alayhisolamning rivoyatlari. Payg'ambarimiz aytayaptilar. Yaqulullohu ta'ala hadisi qudsiy. Allah Teala aytdi: "Ana inda zanni abdi bi va ana ma'ahu idza zakarani fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi va in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khayrun minhum." İmam Buhari rivayet qilyaptilar. Allah Teala aytayaptiki, "Men bandamning men haqida qilgan gumoni bilan birgaman." U bandam meni zikr qilsa, men u bilan birgaman. Agar bandam nafsida meni zikr qilsa, men u bandamni nafsimda zikr qilaman, deyapti Alloh taolo. Agar bandam meni fi mala'in dedi. Mala'in degan jamoat degani. Jamoat bo'lib zikr qilsa, men u bandamni uning jamoatdan yaxshiroq bo'lgan jamoatda zikr qilaman dedi. U qaysi jamoa? Farishtalarning jamoasi. O'zi yetib qopsizlar, mashalloh. Farishtalarning jamoasida zikr qilaman deyapti. Xo'p. Buni Fathul Bori'da Hofiz Ibn Hajar Asqaloniy shunday sharh qildilar. Farishtalardan yaxshiroq jamoada murod farishtalardir. Va zikru fil mala'i la yakunu illa jahron. Endi biz bilamizki, jamoatda qilinadigan zikr nima bo'ladi? Jahriy bo'ladi. Boshqa narsa bo'lishi mumkin emas deyapti. Ikkinchi dalil Shaddod ibn Ausdan radhiyallohu anhu. Payg'ambarimiz haqida Shaddod aytayapti. Inna la'inda an-nabiy sallallohu alayhi va sallam iz qala irfa'u aydiyakum faqulu la ilaha illalloh fa fa'alna rawahu al-hakim. Imom Hokim keltirdilar Shaddoddan. Shaddod aytayaptilar, biz payg'ambarimiz bilan birga edik. U zot bizga qarata aytdilar ki, qo'llaringni ko'taringlar. Qo'llaringni ko'taringlar va la ilaha illalloh deb zikr qilinglar dedilar. Biz shunday qildik degan. Payg'ambar alayhisolamni qo'llaringni ko'tarib la ilaha illalloh deb zikr qilinglar degani, zikrni jahriy qilinglar degani. Biz jahriy qildik. Rasululloh taqrir qildilar. Ya'ni indamadilar. Bu taqririy sunnat bo'ladi. 3-chi dalil Payg'ambar alayhisolam aytayaptilar. Alloh taoloning yo'llarda sayr qilib yuradigan farishtalari bor. Ularning vazifasi yo'llarda yurib zikr qilayotgan odamlarni izlash bo'ladi. Ularni topganda, Allohni zikr qilayotgan qavmni topganlarda ular farishtalar nido qilar ekanlarki, halimmu ila hajatikum. Kiringlar, mana hojatlaring bu yerda ado bo'lyapti deb bir-birlarini chaqirishadi. Haligi zikr bo'layotgan joyga dedilar. Buni Imom Buxoriy rivoyat qilyaptilar. Imom Qastaloniy rahimahulloh mana shu hadisning sharhida aytayaptilarki, "Va zalika tanvihun bi fazli majalisi zikri wal ibadati wa huzuriha." Shu gap zikr majlislarini, ibodat majlislarini va unga hozir bo'lishlikning fazli haqida gapiryapti. Mana shu narsa barcha ibodatlarni o'zini ichiga shomil qilib o'rab oladi. Min dirosati ilmin va muzokaratin va qiroati Qur'onin va zikrin va tahlilin. Bunga endi Qur'on o'qish ham kirib ketadi. Biz namozdan keyin jamoa bo'lib Qur'on o'qiymiz. Birimiz Qur'on o'qiydi, qolganlar eshitib o'tiramiz. Tahlil qilamiz, zikr qilamiz. Shuning hammasi
şu kavmin anaqa içe kirib ketadi deyapti. Shomilning içe kirib ketadi deyapti. Xo'p, muzokaralar ham bunga kirib ketadi. Hafiz İbn Hajar Asqaloniy Fathul Bariyda aytayaptilarki, endi al-ashbahu ihtisosu zalika bi majalis at-tasbihi va takbiri va tilovat fa hasbu. Bu narsaning hukmiga namozdan keyingi zikr, tasbih, tahmid aytishimiz ham shuning ichiga kiradi. Ulamolar aytadilarki, xususan Imom Shahroniy rahimahulloh, salaf va xalaf ulamolarimiz, salaf va xalaf degani oldingi o'tgan va keyin kelgan ulamolarimiz ijmo qilganlarki, Alloh taolaning zikrini masjidlarda jamoa bo'lib qilish mustahab ekanligiga ijmo qilganlar. Hamma ulamolar bir ovozdan qabul qilganlar. Va g'oydiha yoki boshqa joylarda ham, masjiddan boshqa joylarda ham illa ay yushawisha jahruhum ala na'imin aw musallin aw qari'in. Faqatgina jahri zikrlaringiz ko'zi ilinib mudrab yotgan odamni qo'rqitib yubormasin. Qur'on o'qiyotgan odamni seskantirib yubormasin. Fahas bu kifoya deyapti. Imom Ibn Ataulloh Sakandariy esa endi lozim bo'ladi zikr qilguvchilar jamoa bo'lib ularga eng avvalambor lozim bo'ladigan narsa zikrlarini, zikrlarda ovozlarini ko'tarish, faqat ana shu ovozni vazinga solib ko'tarsin deganlar. Zikrni jamoa bo'lib jahri qilish joiz deb hamma bilgancha baqirsin demayapti. Balkim chiroyli ovozliklari oralaridan birlari vazinga solib ovozlarni ko'tarsinki, o'sha chiqarilgan jahri ovoz quloqlarni bezdirmasin. Odamlarni zeriktirmasin. Ba'zi odamlar ovozi yaxshi bo'lmasa azon etsa ham yoqmaydi. Bo'lmasa Allohu akbar deyapti u muazzin. Lekin ovozi dag'alligidan odamlar o'sha ovozni eshitishga seskanib qolishadi. Qur'on o'qisa ham ovoz dag'alligidan. Demak, jahri zikrlarning sharti ovozlarni mezonga solib zikr qilish ekan. Mana shu gaplar namozimizdan keyin birodarlar, bu tasbihlar, zikrlar, Qur'on o'qishlarni jamoa bo'lib qilishimiz hech bid'at emasligini, balkim hadislarga asoslangan ekanligini ko'rsatyapti. Balkim bu gaplarni aytuvchilarning o'zlari bid'at ahli ekanligi ma'lum bo'lyapti. Hanafiy mazhabini o'rganish borasida bu narsalarni o'qiyapmiz. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Mana shunday ishlardan birini agar e'tibor qilgan bo'lsalaringiz, yaqin bir oydan beri bu narsani amaliy, ba'zi darslar bo'ladi, amaliy bo'ladi. Ba'zi darslar gapiramiz, ba'zi darslar amalda ko'rsatamiz. Agar qavm, asosiy qavm bo'lsa, doim namozga chiqurgan odamlar sezganlar, biz imom takbirga aytgandan keyin darrov takbir tahrimiga kirishib ketyapmiz. Namozga kirib ketyapmiz. Oldingiday saflarni to'g'rilanglar, rost bo'linglar demayapmiz kundalik namozlarda. U gaplarni juma namozida aytyapmiz yoki hayit namozida aytyapmiz. Sababi shunga endi yetib keldik. Hanafiy mazhabida muazzin takbir aytib hayya ala sologa kelganda hamma odam saf tortib turgan bo'lish kerak. Saflarni to'g'rilab bo'lgan bo'lish kerak. Imomning takbir Allohu akbari muazzinning takbirini oxiridagi Allohu akbarga qo'shilib ketgan bo'lish kerak deyapti. Ya'ni asli kitobiy namozni boshlanishi muazzin takbirni tugatmasdan turib imom Allohu akbar deb quloq qoqadi. Orqadagilar ham unga ergashadi. Asli shu. Biz ammo shu vaqtgacha har kungi namozimizda saflaringni to'g'rilanglar deb keldik. Bu ta'lim uchun edi, o'rgatish uchun edi. Endi o'rgandik. Endi Hanafiy mazhabi bo'yicha namozlarimizni boshlayapmiz. Ya'ni takbirni aytib bo'lish bo'lmasi bilan namozga kirib ketyapmiz. Chunki takbir aytgandan keyin oraga fosila tushmas kerak. U dunyoviy gaplarni gaplashib o'tirsa boshqatdan takbir aytishga to'g'ri keladi. Shuning uchun namozxonlar takbirni hayya ala solohga kelganda hamma saf tortib safini tekislab bo'lgan bo'lish kerak birodarlar. Tartibi shunday bo'ladi. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Va sallallohu va sallama ala sayyidina va maulana Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Parvardigor olam, ey Robbim, bu rahmat dahasida o'zing biz gunohkor bandalaringga rahmating dariq tutma.
rahmatinga bizlarni hamrav ol ya arhamar rahimin. Qaysi bandang sening rahmatinga yetsa, u bandang abadul abad dozohga kirmasligini bizga ulamolar payg'ambarimizda hadislarda o'rgatishdi. Shuning uchun bu rahmat dahasida ey Robbim, sening rahmatinga yetish uchun qo'limizdan kelgancha toat ibodat qilyapmiz. Avvalambor bizni bu toat ibodatga muvaffaq qilganinga senga hamd va sanolar bo'lsin. Qolaversa bu toat ibodatlarini Robbim bizdan o'zing qabul ayla. Bu joyga kelib jamoatga hozir bo'lib turgan har bir aziz bandangdan va bizga tashqarida xizmatda turgan har bir musulmon bandangdan, har bir bandangdan Robbim o'zing rozi bo'l. Hammalarini, hammamizni saodatga yuzlantirgin. Allohumma ya muhawwilal hal havvil ahvalana ila ahsanil hal. Azizlar, duolaringizni so'ramoqchi edim. Xorijda ishlab yurgan vatandoshlarimiz, juda ko'pchilik bizni har kungi suhbatimizni Xatmi Qur'onni onlayn kuzatishyapti. Rossiyadan, Koreyadan, Amerikadan, Yevropadan, dunyoning hamma joyidan mehrob o'zga kirishib, Qur'on eshitishib, bugungi darslarni ham tinglab tashakkur aytishyapti. Bugun iltimosim siz azizlardan jumla xorijda bola chaqa boqaman deb tirichilik qilib yurgan har bir vatandoshimizni, har bir musulmon birodarimiz duo qilishingizni so'rayman. Alloh taolo ularni har birlarini aziz qilsin, aziz boshlarini omon saqlasin. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin bi rahmatika.